Сызланып таптың мы? Сән маңа тұхмәт ташыны аттың мы? Севгімізді жүгінләрі саттың мы? Бейбудаге әйірләп күріп мәні? Геліп-геліп шу кызланып таптың мы? Assalomu alaykum hurmatli YouTube foydalanuvchilari, kanalimiz a'zolari va bizning kanalimizga a'zo bo'lmasdan bizni kuzatib borayotganlar. Bugun ham yana bir ajoyib xonadonda to'y xizmatidamiz. Xudo xohlasa, qiziqarli videorolik bo'ladi deb umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Layklarni ayamaymiz, kommentariyalarda yaxshi fikrlar, iliq fikrlarni tilab qolamiz. Yoshlar baxtli bo'lsin. Xullas kalom, biz boshladik. Thank you.
Dasturxona qo'yib navoq pechakni, qadim mama qiya qo'yib lechakni. Dasturxona qo'yib navoq pechakni, bola tipsiz gumma o'xshab berakni. Muboraklar bo'lg'ayotgan to'yingiz, bola tipsiz gumma o'xshab berakni. Muboraklar bo'lg'ayotgan to'yingiz, qizim bilib keldim to'y bo'lchakni. Yeah.
qoydaga ayiblab turib meni.